Assalomu alaykum. Poyoniga yetib borayotgan haftada yuz bergan voqea hodisalar sharhi bilan Daryo Digestida tanishing. Yozning jaziramasi ortda qolib, kuzning qaymoqda yoqimli havosidan bahra olyapmiz. Dehqonlarimiz bunday kunlarni g'animat bilib, hosilni yig'ishtirib olishga shoshiladi. Ayniqsa paxtakorlarimiz, chaqqon fermerlar shartnomada ko'rsatilgan paxtani ortig'i bilan terib olishga ham ulgurishdi. Baraka topishsin. Garchi mamlakatimizda paxta maydonlari qisqarib, unga ilgarigidek davlat siyosati darajasida e'tibor qaratilmayotgan bo'lsa ham, dehqonlarga talab o'sha yuqori. Ayniqsa hokimlarning bilib-bilmay beradigan topshiriqlari, banklarning injiqliklari qo'shilib bu mehnatni yanada og'irlashtiradi. Lekin o'zbek paxtani teraveradi. Yuzlab fermerlar terib bo'ldi ham. Hatto o'tgan haftada rejani bajarib, Cobalt avtomobili bilan mukofotlangan fermer haqida xabar bergan edik. Qolganlari avjida, biroq ijtimoiy tarmoqlarda bir necha bor yozilganidek, hanuzgacha paxta terimi uchun ham, hosili uchun ham narxlar belgilanmagan. Vaholanki o'tgan yili 5-avgustdayoq qo'l terimi uchun 1,5 ming so'mdan, ikkinchi terim uchun 1800 so'mdan haq to'lanishi e'lon qilingan edi. Natijada sunniy targ'ibot tadbirlari yu har xil yig'imlarga ehtiyoj qolmagan. Daromad naqd bo'lib turgandan keyin terimchilarning o'zlari rejani uddalab qo'yishgan edi. Blogerlarning fikriga ko'ra, terim narxining e'lon qilinmagani paxta terimiga ishtiyoqning tushib ketishi va terim ishlari yomg'irli kunlarga qolib, hosil navi pasayishiga olib keladi. Bakirov Telegram kanalining yozishicha, joylardan kelayotgan xabarlarga qaraganda, bu mavsumda 1 kilogram qo'lda terilgan paxta uchun 1500 so'mdan haq to'lanmoqda. Ya'ni paxta terimi uchun haq o'tgan yil darajasida qolgan, inflyatsiyaga korrektirovka qilinmagan hattoki. Tabiiyki, paxta terimiga avvalgi ishtiyoq yo'q. Vaziyatning chigalligi shundaki, idora va tashkilotlar o'zi narx belgilamaganiga yarasha bozor narxida olinaversin deb aytayotgani ham yo'q. Faqat u yer bu yerda ilg'or terimchi yaxshi daromad ko'ryapti qabilidagi lavhalar e'lon qilinmoqda. Sirasini aytganda gap 1,5 yoki 2000 so'mda ham emas. Gap oddiy masalaning o'z vaqtida hal etilmaganida. Har yili paxta ekamizmi? Ekamiz. Har yili kuzda terim boshlanadimi? Boshlanadi. Shunday ekan narxlarni jilla qursa hafta 10 kun oldin belgilab qo'yish qiyinmi? Yo kommunalchilar qish kutilmaganda kelib qoldi deganlaridek, terim mavsumi ham kutilmaganda boshlanib qoldimi? Bunday holat har xil shubha gumonlarga, taxminlarga sabab bo'lmoqda. Ayrim mutasaddilar terimni atay yomg'irli kunlarga qoldirib, hosilni 2-3 navlarda arzon garovga sotib olishmoqchi yoki yer maydonlari klasterlarning nazoratiga o'tkazilib, fermerlikka sinf o'laroq barham beriladi kabi. Biz bu gaplarni osmondan olganimiz yo'q, ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan fikrlar bular. Ularda qanchalik jon borligini bilmaymiz, shunchaki taxmin bo'lishini xohlar edik. Mas'ullar esa mana shunday o'ylantirib qo'yadigan taxminlarga o'rin qoldirmaslik uchun o'z vazifasini o'z vaqtida bajarishlari talab etiladi xolos. Energetika tizimida tarif islohotlari amalga oshirilishi haqida Digest'ning oldingi sonida ma'lumot berib o'tgan edik. Kuni kecha yoqilg'i energetika resurslarining yangi tariflari tasdiqlandi. Qarorga ko'ra, aholi uchun 1 kilovat soat elektr energiyasi narxi o'zgarishsiz qoldi. 295 so'm. Ayrim toifadagi sanoat korxonalari, byudjet tashkilotlari va boshqa yuridik shaxslar uchun 900 so'mdan 1000 so'mgacha oshirildi. Aholi uchun gaz narxi ham o'zgarmadi. 380 so'm. Boshqa iste'molchilar uchun 1500 so'mdan to 1800 so'mgacha ko'tarildi. Hafta boshida energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudov jurnalistlar bilan uchrashuv o'tkazib, bu boradagi savollarga javob bergan edi. Qayd etilganidek, aholi uchun elektr energiyasi tariflarini oshirish hamda tabaqalashtirilgan tariflarni joriy etish 2024-yilning may oyiga rejalashtirilgan. O'sha tabaqalashtirilgan tarif bo'yicha narx 450-500 so'm atrofida bo'ladi. Lekin buning sharti shuki, davlat iste'molchilarni svet bilan barqaror ta'minlay olishi zarur. Har holda hozircha davlat o'z zimmasiga shunday mas'uliyatni olayapti. 40 yildan beri modernizatsiya qilinmagan, eskirgan va ta'mir talab texnologiyalar bilan buning qanchalik uddasidan chiqiladi, omon bo'lsak ko'rarmiz. Umuman olganda sohaga bozor tamoyillarini joriy etishni nafaqat mahalliy, balki xorijiy ekspertlar ham anchadan beri taklif etishayotgan edi. Tabaqalashtirilgan tarif joriy etilsa, belgilangan ijtimoiy normadan ko'p elektr iste'mol qilayotgan, aytaylik, uyida basseyni, saunasi, ko'plab maishiy texnikalar bor xonadonlar, ya'ni nisbatan olganda boy va o'ziga to'q xonadonlar uchun narx oshadi. Hozir 85% aholi bir oyda 200 kilovat soatgacha elektr iste'mol qilyapti. Lekin qolgan 15% aholi ishlatayotgan
elektr energiyasi hajmi mana shu 85%nikidan ko'proq dedi energetika vaziri. Tasavvur qilyapsizmi? 15% iste'molchi qolgan 85%dan ko'ra ko'proq svet ishlatadi. Subsidiya esa hammaga teng beriladi. Kiritilayotgan o'zgarishlar birinchi navbatda aynan mana shu tengsizlikni bartaraf etishga qaratilgan. Ayting, ish qilib endi o'sha 15% boylar yo'lini qilib 85% o'rta hollar ro'yxatiga qo'shilib olmasin-da. Yana bir narsani aytib o'tish kerakki, importdan keltiriladigan texnologik uskunalar yoki boshqa mahsulotlarning narxi oshib boryapti. Lekin tariflar o'zgarmaganligi natijasida 1 kilovatt elektr energiyaning tannarxi 800 so'mdan yuqoriroq. Lekin aholiga mana 295 so'm, qolgan yuridik shaxslarga ham hozirgi kungacha 450 so'm bo'lgan. Ya'ni yuridik shaxslarga ham yetkazib berilayotgan elektr energiya davlat tomonidan subsidiyalab kelingan. Askuya tizimi joriy qilingan, elektron hisoblagichlar hammasi o'shanda to'liq ko'rsatadi. Bitta konditsioner, mikrovalnovka, dazmol, shu kir yuvish vaziyatlari hammasini o'sha me'yor bo'yicha hisoblab chiqqanimizda 183 kilovatt soat ketdi bir oyga. Mayli, o'shani biz daje ortiqcha qilib turib 300 kilovatt deb olgan taqdirimizda ham 2 barobar ko'p ishlatgan taqdirda ham 300 kilovatt soat ketyapti. Lekin basseynni atapleniya qilgan, sauna qilgan odam 5000 kilovatt soat ishlatyapti. Nimaga unga? Siz bilan biz davlat byudjetiga to'langan soliqlar hisobidan 295 so'mdan elektr energiya berishimiz kerak. Iste'molchi nuqtai nazaridan baholaganda subsidiya yaxshi narsa. Asli qimmat mahsulotni siz u bizga arzon narxlarda yetkazib berishga xizmat qiladi. Lekin ishlab chiqaruvchilar uchun bu kon zarar. Amaldagi tariflarning pastligi sabab energetika kompaniyalari milliardlab ziyon ko'ryapti. Natijada eskirgan uskunalarni ta'mirlashga ham pul topilmayapti. Uzilishlarning aksariyatiga ana shu sabab bo'lmoqda. Xo'sh, endi aytingchi, o'sha subsidiya deganlari iste'molchining o'zi uchun ham foydali ekanmi yo zararlimi? Narxlarning oshishi bu xuddi uyingizni ta'mirlashdek gap. Agar pul sarflab uyingizni remont qilsangiz, bahri dilingiz ochiladi. Remont qilmasangiz, eskirgan uyda yashayverasiz. Lekin o'sha bahri dilingizni ochadigan ta'mir uchun pul sarflash kerakmi? Albatta kerak. Qolaversa, gap faqat modernizatsiya haqida emas. Yil sayin iste'molchilar soni ortmoqda. Demak, yangi quvvatlarni ishga tushirish lozim. So'nggi yillarda salkam 95 million kvadrat metr uy-joylar qurildi. Gazga bo'lgan talab 10 milliard kub metrdan 13 milliardga o'sdi. Xo'sh, eski tizim bilan shunchalik ko'p sonli yangi iste'molchilar talabini qondirib bo'ladimi? Narx oshdi deya boplab so'kinishdan oldin mana shu jihatlarni ham o'ylab ko'raylik. Har qanday uskuna o'zi 15 yilda bir kapital remont bo'ladi, almashtiriladi. Juda bo'lsa 25 yilga muddati ko'zda tutilgan. Lekin bugungi kunda respublikada past kuchlanishli tarmoqlarni 37.6% 40 yildan ortiq ishlatilyapti. Biz bozor iqtisodiyotiga o'tarkanmiz, tariflar ham liberallashtirib, agarda to'g'ri bozor konjunkturasi yaratmasak, bu sohaga investitsiya ham kelmaydi. Modernizatsiya ham bo'lmadi. Iste'molchilar, ya'ni ham jismoniy shaxslar, ham yuridik shaxslar oxir oqibat o'zimiz shundan jabr ko'ramiz. Biz tarmoqlarga yangi investorlar olib kelmoqchimiz. Mana generatsiyaga keldi. Lekin hanuzgacha mana shuncha biz gapirganimiz bilan mana xalqaro moliya korporatsiyasi bilan birga ishlayapmiz. Lekin taqsimlash liniyalariga hozirgacha investor kelgani yo'q. Bizda eng katta yo'qotish 11%dan 18%gacha yo'qotish bu pastki taqsimlash tarmoqlarida. Bu yerga investor nimaga kelmayapti? Aytibdiki, qanday bo'pti, men modernizatsiya qilaman, yo'qotishni kamaytiraman. Lekin iste'molchiga yetkazib berilayotgan elektr energiya tarifi shu xarajatlarni qoplamasa men qanday mablag'imni qaytaraman deyapti. Shunisi ham borki, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Iste'molchi to'lovlarni o'z vaqtida qilgani bilan tizim xodimlari tomonidan o'g'riliklarga yo'l qo'yilsa yoki o'g'rilik qilayotganlarni ko'rib ko'rmaslikka olinsa va jinoyatga sherik bo'linsa, ko'zlangan natijaga erishib bo'lmaydi. Shunday ekan, iste'molchi u jismoniy shaxs bo'ladimi yoki yuridikmi, to'lagan puliga yarasha xizmat talab qilishga haqlidir. Ekspertlarning hisob-kitoblariga ko'ra, Markaziy Osiyoning ayrim mintaqalarida 2040-yilga borib suv resurslariga bo'lgan ehtiyoj 3 barobar oshadi. Vaqt o'tishi bilan iqtisodiy zarar yalpi mintaqaviy mahsulotning 11%ga yetishi mumkin. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotiga qaraganda, hozirning o'zidayoq mintaqa davlatlari suv resurslari taqchilligi va undan samarasiz foydalanish oqibatida yiliga 2 milliard dollargacha mablag' yo'qotmoqda. Bu O'zbekiston yetakchisining Orolni qutqarish jamg'armasi yig'ilishida bildirgan fikrlari.
Mazkur jamg'armaning tashkil etilganiga 30 yil to'ldi. O'tgan davr mobaynida Orol dengizi havzasi bo'yicha kelishilgan yondashuvlar ishlab chiqildi. Qo'shma qarorlar qabul qilindi va amalga oshirildi. Oddiy qilib aytganda, Orol muammosini nafaqat bitta davlat, butun mintaqa ham hal qila olmaydi. Bu global muammo, unga butun dunyo hamjamiyatining yordami zarur. Bu yo'nalishdagi birinchi qadam, aniqrog'i poydevor esa Orol atrofidagi davlatlarning yakdilligidir. Jamg'arma ana shu maqsadlarga e'tibor qaratish uchun ham zarur. Anjumanda Qo'shtepa kanali qurilishi bo'yicha ham fikr bildirildi. По сути, в нашем регионе появился новый участник процесса водопользования, который не связан с нашими странами какими-либо обязательствами. Вы хорошо знаете, что афганская сторона ведет активное строительство канала. Его ввод может кардинально изменить водный режим и баланс Центральной Азии. Считаем необходимым сформировать совместную рабочую группу по изучению всех аспектов строительства канала Куштепа и ее влияния на водный режим Амударьи с привлечением исследовательских институтов наших стран. Предлагаем рассмотреть вопрос вовлечения представителей Афганистана в региональный диалог по совместному использованию водных ресурсов. Jamg'arma o'tgan 30 yil mobaynida past baland davrlarni boshdan kechirdi, hatto Qirg'iziston mana shu tashkilotdagi a'zoligini qisqa vaqt mobaynida to'xtatib turdi va hozirgi paytda endi mana Markaziy Osiyo davlatlarining maqsad uchrashuvlari paydo bo'lganidan keyin mana shu tashkilotning jamg'armaning ishi ham biroz jonlandi deyishimiz mumkin. Tabiiyki, mana shu sammitda ikkita muhim masalaga e'tibor qaratildi. Birinchisi suv va ekologiya masalalari, iqlim o'zgarishiga qarshi kurashga hamkorlik qilish. Albatta, endi bugungi kunda Orolni qutqarib bo'lmaydi, balki bu yerda fojia ko'lamini kamaytirish kerak. Chunki dunyo dardiga, olam dardiga aylandi Orol masalasi. Chunki uning chang bo'ronlari, tuzlari, hatto Grenlandiya orollarida, Yevropa mamlakatlarida, Antarktida muzliklarida ham paydo bo'lgan haqida xabarlar bor. Shuning uchun mana shu sammitda prezidentimiz tomonidan mana shu Orol bo'yi fojiasi ko'lamini kamaytirish uchun mintaqa davlatlari tegishli chora-tadbirlarni ko'rish kerak. Albatta, bu yerga masalan hamkor davlatlarning sheriklarini, donor tashkilotlarini, xalqaro moliyaviy institutlarning mablag'larini, investitsiyalarini, texnologiya va texnik ko'maklarni jalb etish zarurligini ta'kidlab o'tdi va kerak bo'lsa mana shu O'zbekistonda bu borada xalqaro konferensiya o'tkazish tashabbusini ilgari surdi. Dushanbe shahrida shuningdek Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining 5-chi maslahat uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bunda ham tabiiyki, umumiy sa'y-harakatlarni tahlil qilishga urg'u berildi. Zotan ko'payib borayotgan Markaziy Osiyo plus formatlarining qanchalik samara berishi avvalo shu mintaqa davlatlarining o'zlari hamjihat bo'la olishiga bog'liq. Birgalikda hal etilishi kerak va lozim bo'lgan masalalar esa oz emas. С учётом географической отдалённости от основных внешних рынков доля затрат на транспортировку грузов в наших странах доходит до 50% от конечной стоимости товаров. В то же время среднемировой показатель не превышает 11%. В результате нашей экономики вынуждены нести транспортную нагрузку 2-3 раза больше, чем в развитых странах. Buning yechimi sifatida esa biznes uchun qulay bo'lgan oraliq tariflarni qo'llagan holda Xitoy, Janubiy Osiyo, Yaqin Sharq hamda Yevropa ittifoqi mamlakatlariga chiqadigan transport koridorlarini rivojlantirish taklif etildi. Zotan bunga imkoniyatlar ham mavjud, faqat aytib o'tilgandek, umumiy yondashuv, oddiy qilib aytganda, bir yoqadan bosh chiqarish kerak xolos. Shu hafta Markaziy bank hammani bir hushyor torttirib qo'ydi. Avvaliga 18-sentyabrdan boshlab xo'jalik yurituvchi subyektlarning chet el valyutasini sotib olish va valyuta operatsiyalari bilan bog'liq amaliyotlari faqat asosiy hisobvaraq ochilgan banklar orqali o'tkazilishi haqida qaror qabul qilindi. Mazkur qaror iqtisodiy mavzuda yozadigan blogerlarni jumbushga keltirdi. U huquqiy asosga ega emasligi, konstitutsiyaga zidligi bizni necha 10 yil orqaga uloqtirib yuborish haqida nihoyatda keskin va asoslantirilgan fikrlar bildirildi. Pirovardida qaror bekor qilindi. Va mana shu jarayonda, ya'ni qarorni bekor qilishda jamoatchilik fikri qandaydir rol o'ynagan bo'lsa, bu yaxshi signal sifatida qabul qilinishi lozim. Kun kecha Markaziy bank qo'mitasi tomonidan qabul qilingan qaror bu juda keskin muzokaralarga sabab bo'ldi va eng asosiysi bu qaror bo'yicha biz
ma'lum bir nima deydi ijobiy qarashlarni fikrlarni ko'rmadik. Shu sababli bugun bir narsani aytishimiz kerakki, innovatsiya yig'ilish boshlasa, falsafada bitta shunday tushuncha bor, ko'plarning masalasiga jamiyat qabul qilmagan qaror noto'g'ri qaror degan. U qaysi maqsadga yo'naltirilgan bo'lishidan nazar, biz xuddi shu tomondan kelib chiqib, kechasi bilan bugun o'tirib, bank qo'mitasini ertalab yig'ishtirib, to'plab, ushbu qarorni bekor qilish bo'yicha bank qo'mitasimiz qaror qabul qildi. Jumbushga kelgan blogerlardan biri Otabek Bakirov bu markaziy bankda qabul qilingan qaror deb o'ylamasligini, chunki qonun bo'yicha mustaqil markaziy bankda bunday qarorlar qabul qilinishi mumkin emasligini, agar qabul qilingan bo'lsa, demak markaziy bank mustaqilligini butunlay yo'qotib bo'lganini yozgan. Xudo xayrlaringizni bersin, bu markaziy bank planiga buni o'zi qabul qilmagan, biz qabul qilgan qaror. Hozirga aytgan mulohazalardan kelib chiqib qabul qilgan qarorimiz. Endi sarqobdi yana shuning uchun men ertalab tong saharda bolalarga hamma shu yerda qo'mitani chaqiringlar dedim, bu masalani ko'p chiqardi. Demak, ancha chuqurlashibdi. Bu yaxshilikka olib kelmaydi. Chunki o'zbekchilikda bor-ku, yomon gumon imondan ayirat degandek, shuning uchun bu gumonimiz chuqurlashib ketavermasin degan ma'noda bugungi prezidentimizni chaqirdim. Nima ham derdik, qarorlarni kim qabul qilgan bo'lsa ham boshimizdan bir chelak muzday suv quyib yana o'zlari fen bilan quritib qo'yishdi. Balki bu ham yaxshilikkadir, agar bekor bo'lmaganda nima bo'lardi? Blogerlarning achchiq tiziq gaplariga qaramasdan yangi cheklovlar joriy etilar edi. Darvoqa mana o'sha yomon qarorni bekor qilgan yaxshi qaror. Abdulla Qodiriy ta'biri bilan aytganda, qarorlari muborak bo'lg'ay. Bugun O'zbekiston rahbari Amerika Qo'shma Shtatlariga tashrif buyurdi. Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining sessiyasida hamda C5+1 formatida oliy darajadagi muzokaralarda ishtirok etish haqida Daryo batafsil ma'lumot bergan edi. AQSh prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jake Sullivan so'zlariga ko'ra, mazkur sammit hech qaysi davlatga qarshi qaratilgan emas. Bu haqda u joriy haftada bo'lib o'tgan brifingda ma'lum qilgan. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Bayden Bosh Assambleyaning 78-chi sessiyasida nutq so'zlagandan so'ng Markaziy Osiyoning 5 davlati Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekiston rahbarlari bilan ilk bor uchrashuv o'tkazadi. Aslida C5+1 2015 yilda boshlangan, keyingi yillarda u yanada mustahkamlandi va endi biz birinchi marta yetakchilar darajasidagi uchrashuvni ko'ramiz, dedi Jake Sullivan. Jurnalistlardan birining sammitni Xitoyga signal sifatida ko'rish kerakmi va undan qanday natijalar kutilmoqda degan savoliga Sullivan shunday javob berdi. Bu sammit hech bir davlatga qarshi qaratilgani yo'q. Bu biz ishlashni istagan mamlakatlar bilan bo'ladigan ijobiy kun tartibi haqida. Biz qo'shma bayonot natijasini kutamiz. Unda asosiy sohalarda birgalikda ishlash niyatidamiz va qo'shma shtatlar buni samarali amalga oshirish uchun ma'lum resurslarni taqdim etadi, deya qo'shimcha qilgan xavfsizlik masalalari bo'yicha maslahatchi. Lekin o'sha ma'lum resurslar nima ekaniga oydinlik kiritilmagan. Mayli, endi bunisini vaqt ko'rsatadi. Qiziq dunyo, kim bilandir uchrashmoqchi bo'lsang, albatta uchinchi tomon hushyor tortadi. Hech bo'lmaganda shunday tasavvur uyg'onadi. Endi o'zingiz o'ylang, mana shunday vaziyatda Markaziy Osiyo mamlakatlari yagona kuch, yagona mintaqa sifatida maydonga chiqmasliklari mumkinmi? Albatta mumkin emas. Shukrki, bu haqiqat yetakchilar tomonidan yakdil tan olinmoqda. Shu sababdan ham Dushanbeda bo'lib o'tgan sammitda Markaziy Osiyoda barqarorlik va birdamlik mustahkamlanayotgani asosiy natija sifatida qayd etildi. O'tayotgan hafta mana shunday iqtisodiy va siyosiy voqealiklarga boy bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.